Mana shu ovqatlaninglar, qornim ochdi. Voy, mani pulim yo'q. Bu unaqa qimmat emas. Bu qimmat joy, bilaman-u men. Ko'p narsa aytmayman, ozgincha narsa aytaman. Pulingiz yetadi. Bo'pti, yur. Hozir boplayman. Kir. Nima buyurtma qilasizlar? Menga birinchisigachi мужской каприз bering, женский каприз bering, xinkali bering, мясной суп bering, steak bering, eng kattasidan. Примерно o'rta прожаркада bo'lsin. Undan keyin desertigachi vafli bering, ягодный, eng kattasidan. Sizgachi? A, yo'q, menga hech narsa kerak emas. Yaxshi o'tiringlar. Nimalar zakaz qilib tashlading? Qimmat emas, unchalik ko'p narsa zakaz qilmadim. Bilaman men bu yerda qanaqa narxligini. O, pulim yo'q, to'lolmayman men uncha narsani. Hozir ko'rasiz, arzimagan summa bo'ladi. To'y deymi? Nimadir zakaz qilgani? Yo'q, to'yda qornim. 4 ta odam ovqatini yeb qo'yding, bilasanmi? Hecham deb bir kishini ovqati bilan hammasi. Shot beraverasizmi? Marhamat. Rahmat. Chiqaring pulingizni, chiqaring. Bir sharmanda bo'lingchi. Nima qilarkanlar? Telefon tashlab ketarmikanlar? Yo, pullarni artarmikanlar? Bopiladimi? Tushunmadim. Boplashma shunaqa bo'ladi. Yaxshi qiz. Ha? Shu to'lab oring. Voy, menda pul yo'q-ku. Bilmayman, sizni to'lab boradi deb aytdilar. Necha pul bo'pti? 1 million. Mana shu o'zigami olib turing. 1,5 million turadi-da. Ertaga pulni berib olib ketaman. Xo'p. Rahmat. Uf. To'xtang, to'xtang, to'xtang. Ana mashinaning orqasida yuring, aka. Ha, bo'pti, o'tiring, o'tiring. Battar bo'l. Tezroq haydasangizchi. Shoshilmang, qayerga shoshilasiz? Mana ketyapmiz-u. Yana 1 million pul ishlab olishni xohlaysizmi? Ha, xohlayman. Kim xohlamaydi? Bu nima qilyapsiz? Ko'z bormi? Ha, mani qizingiz meni miyamga chiqib yubordi. Menga qarang. Akani 1 millionni berib yuboring, restoran bilan rashyot bo'lamiz. Voy, jinnimisan sen? Davay, davay, qani pulimni bering mani. Qanaqa pul, nima deyapsiz? Boplash mana shunaqa bo'ladi. To'xtab turgan mashina uryapsiz kim? Mani registratorim bor, qizni nima deganlari hammasi tushgan. Menga ikkaloving kelishib olib, mani boshimni qotirmalar. Pulimni bering mani. Bo'ldi, bo'ldi, o'zingiz bosing, hozir hal qilamiz. Mana tex pasport. Men sizga ertaga pulingizni berib, buni olib ketaman. Bo'ladimi? Kelishdik. Unaqa qilmanglar, aka. Nima qilganing endi bu? Nima qildim? Bir qildim. Siz meni 1 millionga tashlab ketdingiz. Men ham sizni 1 millionga tushirdim. Qanaqa bir? Qanaqa bir? Bo'pti, kipishot qilmang, haydang, kofe olib beraman. Ey, kofeinga sani. To'xta, sen pulni qanaqa to'lading? O'zimga tashlab keldim. Hozir yo'q joydan 2 millionga tushdikmi? Men emas, siz tushdingiz. Nima men tushaman? Babsi to'laysiz? O'zi